kaynonalarımız aksariyat holatda mehr olmagan ayollar. Ular mehr olmagan. Baqirishlari mumkin, hammasi emas. Silani so'kishlari mumkin, jerkishlari mumkin. Chunki ular shunaqa tushunadilar, demak shunaqa qirish kerak ekan va mehr olinmagan. O'g'lini qizg'anish mumkin, chunki mehr olmagan. Ota-onasidan olmagan, eridan olmagan, endi hatto o'g'lidan olgisi kelyapti-da. Qo'shilishib erkalab tashing shu qaynonangizni. Ajirsizniki bo'ladi. Doimo birinchi o'ringa chiqib qolasiz. Energiyasi ko'payib boraveradi. Energiya ko'paytiradigan omil bizda ko'p, O'zbekistonda, o'zbeklarda ko'p. Ko'payib boraveradi. O'tirib ham qaynoningiz bilan meyizni urishib o'tirmaysiz. Kechqurun eringiz bilan gaplashib ham muammoni tiqmaysiz. Naborot keyin qaynonasi aytadi, to'xta shu bechorani shuncha so'ksam, yana menga labbay deydi. Shuni Alloh rozi. Hatto bir marta aytadi qalbida. Ketdi bu energiya sizga keladi. Qalbingiz kengayib boraveradi. O'sha uchun men doim aytaman, siz kimgadir yaxshilik qilsangiz, avvalo bu o'zingizga. Chunki o'sha energiya bilan qalb to'yinadi birinchi navbatda. Maza qilasiz.